Ijtimoiy tarmoqlarda yo'lning qarama-qarshi tomoniga o'tib ketgan mashina dahshatli yo'l transport hodisasiga uchradi nomli video tasvir yuzasidan Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasining Telegramdagi rasmiy kanalida ma'lumot berildi. Joriy yilning 19-aprel kuni 1986-yilda tug'ilgan haydovchi o'z boshqaruvidagi Volkswagen rusumli avtomashinasini Marg'ilon shahar Xolmatova ko'chasida boshqarib borayotib, 2003-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Park rusumli avtomashinasi bilan to'qnashish natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Natijada Spark avtomashinasi haydovchisi tan jarohati olib, hodisa joyida vafot etgan.